Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Manaka bizda kolonkalar, bu magnitofonlar, rullar hamda mana yangi sabvuferlar kelgan. Estradный midbas kolonkalar bor yangi. Прошивка xizmatlari bor mana antradarlarga. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. So'rab yotgan klientlarimiz uchun hamma mahsulotdan olib kelib qo'yibmiz. Kimga nima kerak bo'lsa, bemalol murojaatlar qilishlaringiz mumkin. Kobalt kolonka qo'yganimda juda ko'p kishi so'ravdi, aka, yo'qmi deb. Mana Kobalt kolonka ham 26 da yechilgan. Набор bor, 4 dona bor. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, kerakli magnitofonlar, kolonkalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin.